بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فرض علينا صيام شهر رمضان، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد الذي سن لنا قيام شهر رمضان. رمضان ayı rozasını tutmaqni bizlarga farz qilgan Alloh taologa hamd va sanolar bo'lsin. Ramazon oyi kechalarini bedor o'tkazmoqni bizlarga sunnat qilgan Rasuli akram Muhammad Mustafoga salovat va salomlar bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Azizlar, Ramazon oyining bu muborak kechasida siz bilan biz go'zal bir hodisani ishtirokchisi shohidi bo'lib turibmiz. Lekin bu masjidni sohiblari, bu hodisani egalari o'ta kamtar bo'lganlaridan ko'pchiligimizni bu hodisadan xabarimiz yo'q, jumladan meni ham. Hozir azondan keyin iqomani kutib o'tirganda to'satdan ushbu masjidni qayta qurilib, ta'mirlanib, oxiriga yetib bugun birinchi namoz o'qilayotganidan xabardor bo'ldim. Bu ishni qilganlar shunchalik kattar odamlarki, yil bir necha yil davomida qilgan ishlarini bekitishib kelgan. Shu masjid qavmi bilan, domla bilan haftada bir ikki ko'rishamiz. Biror og'iz gap aytishgani yo'q. Hozir shu yerga kelib, masjidga kirib o'tirganda ham umuman xabarimiz yo'q edi. Ana musulmoncha kamtarlikning eng go'zal namunasi. Agar shu kabi bir masjid qayta qurilib, mana shu shaklda go'zal bir holatga keltirib, kirgan odamni havasi keladigan, qalbi quvonchga to'ladigan, qiladigan ibodati butun vujudi bilan Allohga berilishga sharoit yaratilgan holini biror yerda ko'rsa jar solishaveradi. Hamma yoqqa xabar tarqatishadi. Palon kuni, palon soatda dunyoda ko'rmagan narsalaringizni ko'rasizlar, kelinglar, ochilish marosimi bo'ladi deydi. O'zlarini nima so'z boyligida gaplar bo'lsa to'qishadi. Lekin bu azizlarimiz hech kimga hech narsa deyishgani yo'q. Hozir o'zimiz qaraylik-a, bu masjiddagi go'zal masjidni qayerda ko'ramiz? Bu masjiddagi keng, katta, bahavo ibodat uchun hamma narsa muhayyo qilingan, lekin egalari jim o'tirishibdi. Bir og'iz so'z aytishgani yo'q. Men aytayapman, to'satdan bilib qoldim hozir. Ana bu kamtarliklari juda yaxshi, lekin bilish ham kerak, xalq xursand bo'lsin, quvonsin, duo qilsin. Shuning uchun men mana bu suratga olayotgan yigitlarimizdan, axborotchilardan, internetchilardan iltimos qilaman. Ertaga alohida Toshkentda yana bitta masjid ta'miri oxiriga yetib, Ramazon muborak sharofati bilan masjidda yana ibodat qilish boshlandi. Sizlarmi o'zingizlar bir chiroyli gaplarni topasizlar. Yozib hamma saytlarga, o'sha 20 dan ortiq saytlarga chiqaringlar. Boshqa tillarga tarjima qilinglar. Hamma bilsin, bu azizlarimizning haqlariga duo qilsin. Bu juda ham bir katta baxt, katta saodat. Ulkan bir ish. Mana shu ishga qatnashgan hammalari, rahbarlar, xodimlar, ustalar, ovqat pishirib bergan qizlarimiz, kelinlarimiz, hammasi mana shu masjidni, Allohning baytini shu holiga keltirishga hissa qo'shishlari bilan Allohga bo'lgan iymonlarini, oxirat kuniga bo'lgan iymonlarini tasdiqladilar. O'sha kundan umidvor ekanligini, Allohdan umidvor ekanliklarini tasdiqladilar. Allohning uyini obod qildilar. Bu juda buyuk baxt. Ulkan saodat. Masjidni obodonligi ikki xil bo'ladi. Birinchisi moddiy obodonlik. Masjidni o'zini go'zal qilish, ozoda tutish, ibodat uchun qulay qilish ma'nolari. Hozir bunaqa qulay masjidni topish qiyin. Hamma yo'q yaxshi. Mana bular
masjidni moddiy tarafdan obodon qilish ma'nosini oxiriga yetkazib qo'yishdi, lekin o'zlari kamtar hech narsani bilmagandek o'tirishibdi. Masjidni obodonligini ikkinchi tarafi ma'naviy obodonlik. Bu masjidda qoyil maqom qilib ibodat qilish, namoz o'qish, qiroati Qur'on qilish, mana Ramazonlarda xatmi Qur'on qilish, boshqa qilish. Alloh taolo azizlarimizga bu sharafni ham nasib etgan. Hozir mana xufton namozini jamoat bilan o'qidik. Tarovihdan ikki tasbih o'qidik. Shu yergacha o'qilgan namozni o'zi, qiroatni o'zi bu masjidda, masjidni ma'naviy obodonligi yuksak darajada ekanligiga dalildir. Bunaqa go'zal qiroat, bunaqa go'zal namoz kam bo'ladi. Nihoyatda kam bo'ladi. Bu yil men bolalarimga maslahat qilib, biror masjiddan to'g'ridan to'g'ri xatmni olib beraylik. Butun dunyo ko'rsin, xalqimiz tarqab ketganlar ko'rsin deganidim, maslahatimiz pishmadi. Agar Alloh nasib qilib, qachondir shu ishni qiladigan bo'lsak, bolalar albatta shu masjidga kelasizlar inshaalloh. Shu yerdan to'g'ridan to'g'ri xatmni olib berishni yo'lga qo'ysalaringiz nihoyatda yaxshi bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo bu buyuk ishni amalga oshirishda bosh bo'lganlar, tashkilotchi bo'lganlar, ta'minotchi bo'lganlar, xizmatchi bo'lganlar, ustalik qilganlar, yordamchi bo'lganlar, xullasiki har bir bandayiki erkak bo'lsin, ayol bo'lsin, kim bo'lishidan qat'iy nazar zarracha hissa qo'shsa ham Alloh taolo ularga ajr savoblarini ko'paytirib bersin. Alloh uchun ular bu uyda, bu dunyoda mana shu Allohning uyi, masjidini shu go'zal shaklda qurib, bitirib qo'ygan bo'lsalar, Alloh ularni barchalariga kim qiyomat kunida jannatdan qasrlarni qurib bersin. Ularni kamtarliklariga yarasha yana mukofotlarini ziyoda ham qilib bersin. O'zingizlar bilasizlar, bu agar maqtanishga keladigan bo'lsa, rasa maqtanadi. Hozir men o'tiribman, sizlar orqamda mana mehrob turibdi. Agar gap ko'raman desa, shu mehrobni bitta kitob qilishadi odamlar. Qilishyapti, albomlar chiqyapti, ko'rib turibsizlar. Palon kuni ishi boshlangan, islom ustalari qatnashgan, palon moddalar ishlatilgan, rangi undoq, shakli bundoq deb yozsa yozaveradi. To'lg'izib yuboradi hamma uni. Lekin haligindek kamtarlik, Alloh uchun bo'lgan ishni Alloh bilsa bo'ldi deyishlik, riyokorlik qilib savobimiz kamayib qolmaydi deyishlik, bu masjidni imomlariga, qavmlariga o'rnashib qolgan ekan. Shuning uchun ularga bu tarafidan ham tashakkur, xayr baraka. Boshqalarimiz ham o'rnak olsak yaxshi bo'ladigan ishlar. Alloh doimo shunga o'xshagan ishlarda, demak bu azizlarimiz bosh-qosh bo'lib, Allohning roziligini topib, xalqning duosini olib yurishlariga nasib etsin. Bu masjidni qayta qurib bitirilib, bugundan unda ibodat boshlash munosabati bilan aytilgan tashakkur so'zlari hisoblanadi. Endi o'zimizning asosiy mavzuyimiz Allohning zikri ila qalblar orom topir mavzusiga qaytamiz. Bu mavzuda suhbat o'tkazishimizdan ba'zi maqsadlarni avval ham aytib o'tdik. Yana doim aytishimiz kerakki, bizi xalqimiz o'tgan tuzum paytida, xudosizlar tuzumi paytida boshqa shu tuzum ostida yashagan xalqlar qatori dinidan judo bo'lgan. Ommaviy savodsizlik diniy borada tarqalib, singib ketgan. Ana mustaqillikdan keyin imkon topilib, xalq asta-sekin dinini o'rganishni boshlab harakat bo'lganda, ming afsuslar bo'lsinki, turli tushunmovchiliklar, kelishmovchiliklar kelib chiqdi. Unga ko'proq shu chetdan kelgan odamlar va ularning orqasidan yurgan odamlarimiz sababchi bo'lishdi. Bemazhablik keyin quloch yoydi. Imom Abu Hanifa va u kishini ashoblarini so'kish, ayblash, bular noto'g'ri qilgan, Rasulullohning sunnatidan alayhissalotu vasallam chetlagan degan tuhmatlar, bo'htonlar bo'ldi. Namozlarda boshqalarni aytganini qilib, hanaficha o'qimaymiz deb baqir-chaqirlar bo'lib, masjidlarda mushtlashishlar bo'ldi va juda ko'p noqulayliklar bo'ldi. Ana o'shani tushuntirish uchun, xalqqa bayon qilish uchun
ularni aytayotgan gapiga raddiya berish uchun juda ko'p vaqt keldi. Juda ko'p urinish keldi, ketdi. Ana odamlar alhamdulillah tushunib, ancha hamma narsa joyiga tushib qoldi. Hozir o'sha sapsatachilar nima desa desin, xalq o'zi javob beradigan nimaga keldi? Saviyaga keldi. Tinchlik, hammamiz hozir xursand. Boshqa davlatlar, qo'shni davlatlar hozir bizdan kelib so'rashyapti. Nima qilaylik bizda shunaqa holat. Mana Qozog'istonda 2-3 yildan beri janjal, urush to'polon. Hozir qozog'istonliklar kelib, sizlar nima qilgansizlar? Biz nima qilaylik deb hozir bizning kitoblarimizni sotib olib, o'shularni qo'zg'agan ixtiloflariga xalqqa javob berish uchun harakat qilishyapti. Shuningdek boshqa jumhuriyatlarda ham holat shu. Ana shunaqa odamlarning fikrini chalg'itadigan, xayolini olib qochadigan gap-so'zlar, kitoblar, harakatlar, yana nima bo'lsa bor. Alhamdulillah bizda bu barham topdi. Keyin bular aqida masalasini ko'tarishdi. Imom Maturidiy noto'g'ri ketgan, adashgan. Palon bo'lgan, piston bo'lgan degan safsatani tarqatishdi. Bularga ham raddiyalarni berib, hamma yo'g'ini qaytarib, hammasini joyiga qo'yib, Imom Maturidiy kimligini, u kishini sheriklari Abu Hasan Ash'ariyni aqidasi Ahli Sunna va Jamoa aqidasi ekanligi, u aqida nimadan iboratligi to'g'risida kitoblar chiqardik. Bunga ham alhamdulillah Allohning o'zi yordam berdi, hamma narsa o'ringa tushdi. Endi tasavvuf qoldi. O'sha kelganlar bir yo'la tasavvufni inkor qilishadi. Bu kufr deydi, falon deydi, piston deydi. Biz ularga raddiyani berib bo'lgandan keyin qarasak, o'zimizda xolimiz chatoq. Tasavvufni tutib yuribman deganlar savodsiz ko'pi. Savodliklari bor, ular o'zini bildirishmaydi. Juda ko'p tushunmovchiliklar chiqdi. Misol uchun bittasi Yangiobodda bir majlisda o'tirib aytibdiki, bizning shayximiz, shayxlari bor, ishon bovolari bor. Bizning shayximiz o'tirgan joyida nechta muridi bo'lsa, o'sha muridini qayerda turganini, hatto qaysi yonboshi bilan yotganini ham bilib turadi. Agar bunga kim shak keltirsa, o'zi kofir, xotini taloq debdi. Gapni qaranglar. Bu juda katta musibat. Odamlar meni oldimga yugurib keldi, shunaqa bo'ldi. Ey, aytmaysizlarmi? O'sha esham bo'yingni oldida bitta telefonlik bo'lsa, hozir sen yotib ko'rgin, aytib berarmikin demaysizlarmi? Demak, kishilarda qobiliyati yo'q shularga raddiya qilishga. Eshitadi, noto'g'riligini biladi, raddiya qila olmaydi. Uni biz qilishimiz kerak. Qildik, aytdik. Lekin ularni gapi haridaqa. Odamlarga bir narsani yozmaydi. Yozsa qo'lga tushib qoladi. O'zi yoza olmaydi ham ular. Otini ham yoza olmaydi ko'pi. O'sha visir-visir gap tarqataveradi. Xil-xil holatlar bo'ldi. Oxiri 1,5 yil, 2 yil bo'ldi shekilli. Mana Chilonzorda bittasi menga xabar kelyapti osmondan. Oldi o'rgan Eshon bovani o'niga men bo'ldim dedi. Keyin xabar kelyapti menga. Ikkita odami kepti, bizni eshikka kepti. Chaqilib Fazilxon chiqdi. Qani Fazilxon? Fazilxon chiqib gaplashibdi. Gaplashsa, xushxabar olib keldik. Nima bo'ldi? Ya shunaqa bizni xo'jayinga tepadan xabar kelib qoldi hozir. Tabriklaydilar. Disketga yozishibdi. Domlardan olib kelishdi, qaraydilar desam, qarab eshitib, bir 40 minutlik gapida 40dan ortiq kufr gap bor deydi. Mana mana shunaqa musibatlar. Demak, shularni qaytarishimiz kerakmiz. Qaytarish bilan birga, uniki noto'g'ri, buniki noto'g'ri deyish bilan birga, to'g'risi qaysiligini ham aytishimiz kerak. Hozirgi aytayotganimiz o'sha, to'g'risi qaysi. Hammasi Rasululloh alayhisolatu vasallamning sunnatlaridan olingan, Hoja Bahovaddin Naqshband, Hoja Abduxoliq G'ijduvoniy va tasavvuf mashoyixlarimiz amal qilgan gaplar. Ular Hoja Bahovaddin Naqshbandni odamiman deydi, lekin qilgani u kishining gapiga teskari. Ana o gaplarni uzoqlar bir og'iz aytmaydilar. Yana bunaqa gaplar ko'p. Juda ko'p. Hatto shu darajadaki, shu darajada. Ba'zi bir holatlarda sen namoz o'qiysan? Ha, o'qiyman. Roza tutasanmi? Roza tutaman. Palonchiga qo'l berganmisan? Yo'q. Bo'lmasa namozing qabul emas, ro'zang qabul emas. Odamlar yig'lab menga xat yozishdi shunaqa deb.
Bunaqa holatlar bor. Bularni muolaja qilish kerak. Tushuntirish kerak xalqqa. Bunga o'xshagan yana ko'p narsalar bor. Suhbat davomida ham ba'zi birlarini aytib o'tdimman. Yana aytamiz xudo xolasa. Lekin maqsadimiz haliga odamlarning boshini aylantirishmasin. Odamlar nima to'g'risi desa, mana to'g'risi. Xohlasangiz o'zingiz olib, mana eshitib oldingiz yoki kitobni olib, shundagi narsani qilavering, yaxshi bo'ladi. Ana undaqa adashib qolmang. Boshqa yerga ketib qolmang. Noto'g'ri aqida bo'lib, butun qilgan narsangiz habata bo'lib, ish chatog'iga aylanib qolmasin degan ma'no. Ana o'sha ma'noda, demak, bu mashoyixlarimizni ta'limotlarida virid degan tushuncha bor. Bizda vazifa ham deyiladi buni. Virid degani o'zi aslida suv ichish joyini virid deydi. Bir odam borib, doim avval kiram bo'lmagan ariq, soylarda suv oladigan joy qilib qo'ygan. Hamma borib o'sha yerdan suvini olib kelib uyida ichgan. Zikr sharobini ichmoqchi bo'lganlar ham o'sha tayin qilib qo'yadigan joyi bo'ladi, o'shundan ichadi. O'shini virid deyiladi. Kundalik bazaradigan vazifasini virid deydi. O'zi dastlab virid Qur'ondan bo'lgan, Qur'ondan ma'lum surani ma'lum vaqtda o'qib qo'yishni sahobai kiromlar Rasulullohning vaqtlarida o'zlariga vazifa qilish bo'lgan. Keyin mana shu zikrdan har kuni ma'lum vaqtda ma'lum demak duolarni, zikrlarni qilishni o'ziga vazifa qilib olishni virid degan tushuncha bo'ldi. Vazifa ham deyiladi bizda. Ana o'sha vazifani har kim o'z ixtiyori bilan, yaxshilab, ixlos bilan bajarsa ajr oladi, savob oladi. Buni Rasul akram alayhissalotu vasallam o'zlari qilganlar. Va qilganlarga savob va boshqa ko'pgina xayr barakotlarni bayonini ham qilganlar. Uzoti va barakot o'zlarining mashhur hadislaridan birida aytadilarki, "Man qala subhanallohi va bihamdihi 100 marra huttat lahu khatayahu va law kana akthara min zabadil bahr." Kim 100 marta subhanallohi va bihamdihi desa, uni gunohlari dengizni ko'pigidan ko'p bo'lsa ham kechiriladi, o'chiriladi. Ana virdni mukofoti shu. Birov shuni o'ziga virt qilib oldi, vazifa qilib oldi. Har kuni ertalab mana shu hadisi sharifda kelgan duoni 100 marta o'qiyman, chunki hadisda 100 marta debdi. Deb niyat bilan, tahorat bilan qiblaga qarab o'tirib, ixlos bilan subhanallohi va bihamdihi, subhanallohi va bihamdihi deb mingtaga yetkazdimi, inshaalloh ana gunohlari mag'firat bo'lishiga ishongan holda aytilsa shu narsa bo'ladi. Bundan keyin keladigan o'sha mashoyixlarimiz ishora qilgan hadisi sharifda, sunnatda kelgan virdlarni hammasida ham mana shu holat bor. Ya'niki va'dalar bor. Ulug' savob bor, buyuk ajr bor. Lekin haligi safsatalar yo'q. Safsatalar yo'q, odamlarning boshini aylantirish yo'q, menga xabar kelyapti deyish yo'q, mani shayxim g'ayibni biladi deyish yo'q. Ularning shayxlarini o'zi buni inkor qilishadi. Unaqa gaplar yo'q. Ana mana shu narsani biz bilib olsak, kimdir kelib birorta odamimizga boshini aylantirmoqchi bo'lsa, nari tur deydi. Men bilaman buni deydi. Safsatayni kerak yerga borib qilaver, qayerda o'tsa shunga qil, menga o'tmaydi oma deydi. Biz hammamizda mana shu manoa bo'lish kerak. Immunitet deydi nimasiga. Birortasi tasavvufni nomidan kelib, siz bilan bizni boshimizni aylantirmasligi kerak. Yo'q, u yerdagi safsatalarni bolalar odamlarga tiqishtirmasligi kerak. Bittasi kelibdi, chopon, soqol, hamma yo'q bor. Cho'ka tushib, tavozu bilan o'tirib, salom alaykdan keyin, "Men bir hojatim bor sizda." "Nima hojat?" Qo'ltig'iga qo'lini suqib, bir daftar, o'sha maktab bolalarining daftari. Buklangan, olib, "Mana shularni bir o'qisangiz, shuni men vazifa qilib oldim, bo'ladimi, yo'qmi?" "Ha, xo'p." Olsam qalam bilan kiril albasida yozilgan.
ertalab turib o'qigandan keyin, bu qilgandan keyin 2 rakat namoz nafil namoz o'qib, odam otaga bag'ishlaydi. Undan keyin 2 rakat o'qib, palon qilib, piston qilib, momo havoga bag'ishlaydi. Undan keyin unga bag'ishlaydi, daftar to'lgan. Daftar to'lgan, odam otadan boshlab o'zigacha kelgan hammasi bor. Yo, buni qilsa farz namozi qachon o'qiydi? Vojib namozi qachon o'qiydi? Turmushni qachon qiladi? Xayoliga kelmaydi hali. Uni qayerdan oldingiz? Biz shayximiz shuni berdi. Shayxingiz kim? Men ayta olmayman. Mayli ayta olmasangiz, lekin bu noto'g'ri, bunaqa keragi yo'q. Nima qilasizlar buni qilib? Sunnatda turibdi, hadisda turibdi. Shuni qillaring. Biz o'sha domlamiz shuni aytyapti. Bekor aytibdi domlangiz. Mana mana shunaqa holatlar bo'ladi. Shuning uchun juda ehtiyot bo'lishimiz kerak. Chunki bular bizning ichimizda hozir. Hozir ancha tinchib qoldi, lekin biz bilishimiz kerak. To'g'ri, ularniki noto'g'ri, buniki noto'g'ri, uniki noto'g'ri, to'g'ri qani? To'g'risini ham bilib qo'yishimiz kerak. Hozirgi aytayotgan gaplarimiz o'sha to'g'risini bilib qo'yish uchun. Keyin ana shunaqa misol kelib qolsa, men yana bundan keyin ham shunaqa noto'g'ri yerlari bo'lsa, ehtiyot bo'lish uchun sizlarga aytib boraman. Mana bundan keyin inshaalloh virdlar, duolar, munosabatlar hammasi bo'ladi. Hammasida hozirgi gapga o'xshagan gap bor. Subhanalloh va bihamdihi deb 100 marta aytsa, gunohi kechiriladimi? Keyin boshqa duolarni aytsa, oqibati nima bo'ladi? Hammasi bor, chunki hadisda kelgan. Sahih hadisda kelgan. Rasul akram alayhisolatu vasallam o'zlari aytganlar, sahobalar aytganlar, tobiinlar, tabi'a tobiinlar va o'sha mashhur zokirlarimiz, ulug' bobolarimiz, momolarimiz aytib Rasulullohdan bizgacha yetkazib kelgan narsalar bor. Alloh subhanahu va taolo bu ishlarda o'zi barchamizga madadkor bo'lsin. Bu masjidni qurib, bu holga keltirgan azizlarimizni hammalarini Alloh taolo o'ziga qurgan uy uchun jannatdan bularga qasrlarni qurib bersin. Mehnatlarini samarasini mo'l ko'l qilsin. Ajr savoblarini ziyoda qilsin. Parvardigor har bir qilgan ishlarini zarra zarrasigacha qo'ymasdan Alloh taolo ajrini, savobini million martadan ko'paytirib bersin. Bularga o'xshagan himmatli, g'ayratli insonlarimizning sonini ziyoda qilsin, sifatini ziyoda qilsin. Bizlarga ham bu azizlarimizdan o'rnak olib, shunga o'xshagan ulug' ishlarni qilishimizda, kamtar bo'lishimizda, dinimizga ixlosli bo'lishimizda Alloh taoloning o'zi yordamchi bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.